2003-yil Hizbut Tahrir diniy uyumiga qo'shilib, adashib to'g'ri yo'lni bilmasdan harakatlanganman, bundan sotlanganman. Sotda kechirim so'rab, qayta qilmaslik haqida yoz berib chiqqanman. Boshqa yoshlarga ham, aka-ukalarga ham to'g'ri gapim, ya'ni adashib xato yo'lga kirib, bunga ergashmasdan to'g'ri yo'lda yurishligini aytaman. Hozirgi kunda men islom bilan yashashni xohlayman, lekin men hech qaysi uyimni qo'llamayman. Nafaqat Hizbut Tahrir, boshqa uyimlarni ham qo'llamayman. 2015-yili Hizbut Tahrir uchrasi deb meni xatoga olib qo'yishgan ekan. Yana men bu uyimni qo'llamayman. 2015-yillari Hizbut Tahrir mizmasiga meni qo'yishib qo'ygan ekan. Men yoshlarga aytarim, Hizbut Tahrir yo'liga mizamlari kirversin. 2010-yili Hizbut Tahrir ekstremist uyumiga qo'shilib qolganman. 11-yili 4 yilga sotildim. 239-statya bo'yicha. Men sizlarni va o'zimni bu ekstremistik uyumlardan nari bo'lishga chaqiraman. Hech qanday uy bo'lagiga hayotimizga yaxshilik yo'q, ekstremistik uyumlarga qo'shilishlik. Bundan keyin barlig'imiz Qirg'iz Respublikasini nizomlarini silab yashashga harakat qilamiz, so'z beramiz. Men yoshlarga aytarim, bu diniy ekstremizm g'oyalariga qo'shilib, Hizbut Tahrirlarga qo'shilib yurishni xohlamayman.